Chustdagi bir yaqin akaxonimizga Novomixlarimizdan assorti qilib berdik. Ko'rib turganingizdek, akalarimizda ham yangiliklar ko'p ekan. Novomix qo'shilgan mana bunday ideal kормlarni ishlab chiqarishgan ekan. Qisqacha buni tanishtirib o'tamiz, akalar, video davomida kuzatib turing. Xo'p, akalar, universal кормimiz Chust Elita brend asosida ishlab chiqariladi. Buning tarkibi mosh, makka, bug'doy, arpa, suli, guruch, семечка, sho'rt, paxta shrot, yog', o'rik, uzum maydasi, vitaminlar va tuz, soda, qo'shimcha vitamin komplekslar, Novamix, trikalsiy fosfatlarimiz bor buning tarkibida. Mana mollar yeyishini ko'ringlar. Fermani mollari. Qoch. Mana. Chust Elita корми. Vositlar uchun кормimizga kelsak, buning tarkibi mosh, makka, bug'doy, arpa, suli, guruch uni, семечка, shrot, paxta shrot, yog', o'rik, uzum maydasi, vitaminlar va qo'shimcha tuz, vitamin kompleksidan tashqari buning tarkibida raps shrot, paxta shrot, makka, soya shrotlari bor. Bemalol okalar olib sinab ko'ringlar. Xo'p, undan tashqari Brahma uchun maxsus aralashmalarimiz ham mavjud ekan okamizda. Ko'rib turganingizdek, sifati a'lo darajada, eng toza dondurlardan qo'shib tayyorlaganman ukam, sifatiga garantiya deyaptilar. Ishlatib ko'ringlar aka. Tarkibida vitaminlar bor bularda ham, granulalari ham maxsus vitaminli granulalardan qo'shgan ekanlar. Ishlatib ko'ringlar, tuxum qilishlarga ham zo'r effekt beradi. Бюджетный aralashmalarimiz ham bor. Bundan tashqari ko'rib turganingizdek, jo'jalar uchun maxsus vitaminlarimiz ham bor akamlarda. Mana bunday, buni ham tarkibida спец granula start qo'shilgan ekan. Haqiqatdan sifati o'ta go'zal ekan akalar. Kameralarda ko'rinadimi yo'qmi bilmadim, o'ta a'lo darajada ekan. Xo'p, okamizda o'zlari ishlab chiqargan granulalar ham bor. Start rost ko'rinishda bo'ladi. Ko'rinishlari a'lo darajada, mana bunday holatda ekan. Ishlatib ko'ringlar akalar. Cheklanmagan miqdorda доставка qilib yetkazib berarkanlar. Nomerlarni pastda qoldiramiz. Akamizga aloqaga chiqib olishinglar mumkin. Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiani.